Zo'r. Bo'ldi. Молодец. Obuna bo'lganmisizlar? Bo'lgan. Ko'rsatib qo'yasiz. 1 minut qo'shib beriladi. Aka, boshlayverasizmi? Tayyormisiz? Qo'llab-quvvatlab turasizlar, akalar. Chiq, boshla. Doim bosgan o'zbekim, mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar. 2 minut deganda 60% yo'q. Oxiridagidan odam xotirjam, o'zbegim mani millatim. Ya'ni oshqozoni baquvvatlarga vazifa ekan. Viza, viza. Botirlar, devonayu mashoyix, abdollar, Ibn Sino bobolarim, hazrat. 99larga vazifa ekan bu Asakadan. Bormi shunaqasi? Koinot sirlarini bilishni istar hamon. Hozirgi kunda ham noayon bardavom, endi aniqlanayotgan. Zo'r. Bo'ldi. Молодец. Rekord yangiladi. Necha minut edilar?